Bu Cristiano Ronaldo uchun faoliyatidagi eng ajoyib lahzalardan biri bo'lishi mumkin edi. Lekin yakunda hammasi boshqacha tugadi. Hujum boshlanadi. To'p Ronaldoga uzatiladi. Qarshisida faqat Gerard Pike. U to'pni nazorat qilib, kichik teginishlar bilan himoyachining harakatini o'rganadi. Pike biroz chapga ochiladi. Bo'sh hudud paydo bo'ladi. Lekin Cristiano Ronaldo hech qanday ishora bermaydi. U pastga tushadi, markazni barqaror qiladi va portlovchi tezlik bilan oldinga yorib o'tadi. Odatda bu vaziyatda ko'pchilik oddiy pas berardi, lekin u hammasini o'zi hal qilmoqchi edi. U zarba berayotgandek ko'rsatadi. Pike ishonadi. Bir lahzada u chalg'ib qoladi. Ronaldo esa yana bir harakat bilan o'ziga ideal burchak yaratadi. Keyin haqiqiy san'at. U to'pni nozik harakat bilan ko'taradi, darvozabon ustidan oshirib tashlaydi. Bu gol futbol tarixidagi eng chiroyli epizodlardan biriga